Assalomu alaykum. Navbatdagi ishni ko'ramiz. Bu sakrash animatsiyasi ekan. Bu ikkinchi workshop. Body mexanikaga misol bo'la oladi. Juda ham yaxshi va juda ham ko'p ishlatiladigan, juda ham muhim bo'lgan mashqlardan biri. Ko'rishni boshlaymiz. Yaxshi, yaxshi. Asosiy pozalar bor. Tushunarli, sakratganga o'xshayapti. Tak, nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Birinchi pozalardan boshlashdan oldin e'tibor berish kerak. Qo'l mana bu qo'lga ko'rayotgan bo'lsak, bir to'g'ri bo'lib, bir ana to'g'ri, bir bukilgan, bir to'g'ri, bir bukilgan bo'lib ketyapti. Chunki siz animatsiyani qo'lni aykida qilgansiz. Maslahat berardim FG'de qilishdi. Chunki IK'de qilsangiz mana bunaqa holatlar juda ko'p bo'ladi. Tirsak juda ham o'tadi. Uni to'g'irlash uchun har bir kadriga klich qo'yib, uni to'g'irlab chiqishingizga to'g'ri. U juda ham qiyin va nerealni juda ham qilish qiyin. Uni iloji bo'lmagan narsa deb hisoblayman-da buning uchun. Chunki har safar uni o'zgartirgan, to'g'irlaganingizda, masalan, asosiy kontroller hipni o'zgartirsangiz, bu ham o'zgarib ketadi. Shoulderni o'zgartirsangiz, bu ham o'zgarib ketadi. Shuning uchun IK'de qilmaslik kerak. Qarang, mana bu yergacha FK'de qilish kerak. Qo'l FK'de bo'lish kerak. Mana bu yerda, mana bu yerda, mana bu yerda, mana bu yerda mana shu FK bo'lish kerak. Hamma joyi bu yerlarda ham FK bo'lish kerak. Qarang, qo'lingiz ana noto'g'ri bo'lib qolganda to'g'ri bo'lib. IK'ga qachon o'tadi? Mana bu yerga tekkan vaqt o'tadi IK'ga. Mana bu yerda IK'ga o'tkazasiz. IK, IK, IK ketdi. Ketdi IK. Tak. Mana bu yerdan o'zi FK'ga o'tadi yana qaytib. FK'ga o'ta, FK, FK, FK hammasi FK'ga o'ta. Tushundingizmi? Faqat tekkan vaqti IK'ga o'tkazishimiz kerak, qolgan vaqti FK'ga o'tkazishimiz kerak. Bu birinchi masala. Endi pozalar ko'ramiz. Pozalar ko'ramiz. Pozalar ko'ramiz. Tak, bu yerda. Birinchi o'rinda sizniki qarang to'g'ri turibdi. Bu yoqda qarang boshqacharoq, salgina qiyshiqroq. Qo'llarga e'tibor bering, qanaqa turibdi. Sizniki simmetrik, hamma narsa nima deydi? No real simmetrik, kompyuterdagidek bo'lib turibdi. Bu yerda qarang, hip mamni oyoq mana bu yoqda turibdi-da. Tushunyapsizmi? Ya'ni butun ana ozroq o'ng oyoqqa tashlagan. Keyin mana qarang, mana bu yerda harakat bor, ko'ryapsizmi? Oyoq ana uni o'zgarishiga qarang. Ko'ryapsizmi? Qanaqa o'zgaryapti? Qo'l qanaqa o'zgaryapti? Mana bu qaysi tomonga ketyapti? Bu qo'l qanday turibdi? Qarang, kalla qanday ketyapti? O'sha narsaga e'tibor bering, mana shunday. Sizda o'sha narsa yo'q. Faqat pastga harakat bor, bo'ldi. Ko'rdingizmi? To'g'ri, robotga o'xshaydi. Keyin mana bu yerga qarang. Mana bu yerga qaysi tomonga ketyapti? Yon tomonga ketyapti yana. Ana bu qo'lni qarang, qanday ketyapti? Bu qo'lni qanday ketyapti? Mana bu qo'lni qarang, sizniki bunday bo'lib turibdi-da, mana bu yer bunday to'g'ri bo'lib turibdi. Barmoqlar animatsiya qilinmagan. Mana bu ham xuddi shunday. Tanani o'ziga ham e'tibor bering. Sizniki to'g'ri bo'lib turibdi. Bu yoqda unaqa to'g'rilik yo'q. Ko'ryapsizmi? Tak. Mana bu yerda sakraganida ham. Qarang, bizaga tomon egilgan. Sizniki egilganga o'xshamaydi. Mana bu yer qarang, to'g'ri bo'lib turibdi-da, anosi beli. Buni naqqa biza tomonga egdirish kerak, mana qarang. Bunaqasi egdirish kerak. Qo'lga ham e'tibor bering, bunaqa. Tak. Mana bu yerga bunaqa tushgan. Bunisi ham bunaqaroq bo'lishi kerak. Tak. Umuman e'tibor bersangiz, mana bunaqaroq shape. Va sizda to'g'ri. Qarang. Endi mana bu yerda ham ko'ryapsizmi? Mana bu yerda ne? Endi hozir frontni to'g'ri qo'yaylik. Mana. Mana bu yerda tirsak qarang qanday turibdi. Tak, qizilga o'tkazib olsak. Tirsak qanday turibdi? Sizda tirsak mana bunaqa turibdi. O'zi ham qarang bunaqaroq. Sizda to'g'ri turibdi. Ikkalasi simmetrik, bu yoqda simmetrik emas. Tak. Bitta kadrda tushib qolyapti qo'l. Tak. Chunki mana bu yerda qarang, sizniki silliq bo'lib turibdi-da yerda. Mana bu yerda bitta kadr tushib qolibdi. O'shani o'rniga
Mana bu kadringizda barmoqlarni birinchi tegdirasiz. Mana shu kadringizda. Tak. Barmoqlarni tegdirasiz bunaqasiga. Ham bu yerda qo'lni ham kelishiga qarang, bu yerda bittasi to'g'riroq, bittasi noro'g. Ham neroq bo'lish kerak. Bunisi ne to'g'riroq bo'lish kerak. Keyin sakraydi. Sakragandan keyin qarang, IQ'ingiz neto ketgan qarang. Mana bu kadrga to'g'ri bo'lib qolyapti sizniki, bu yoqda to'g'ri emas. Mana bu kadrda qiyshaq bo'lib qolyapti, ko'rdingiz bitta kadr. Bu yoqda shu o'zgarish yo'q, qarang. Kadrma kadr qarasangiz bir xil ketyapti. Keyin mana bu yerda to'g'ri bo'lyapti. Mana bu yerda to'g'ri bo'lyapti. Sizniki bu yerda qayrilgan bo'lib turibdi, to'g'ri bo'lish kerak. Mana shu pozaga ham e'tibor bering, qarang. Oldinga egilgan oyoq qanday turibdi? Sizda unaqa emas. Oyoq ham naqaroq bo'lish kerak yani. Bu yoqqa ham e'tibor bering mana. Qarang. Ham naqaroq bo'lish kerak. Qo'llarga e'tibor bering. Barmoqlar yerda tegib turibdi. Qarang, unaqa bu. Tak. Mana bu poza juda ham yaxshi poza, qarang. Bunday qo'llar ham naqa, qo'llar ham naqa, oyoqlar qarang, ham naqa bo'lib turibdi. Ko'rdingizmi? O'sha narsa sizda yo'q. Qo'llar to'g'ri bo'lib qolgan. Bu qo'l ham naqa, oyoqlarga e'tibor bering. Oyoqlar sizniki ham naqa, naqa bo'lib qolgan. Uni o'rniga tak. Tak. Oyoqlarni ham. Nima qilish kerak? Tak. Qo'nishda ham xuddi shunday. Qo'llarga e'tibor bering, qanaqa siznikiga qanaqa ketgan. Tak. Va hokazo. Oyoqlar orasiga qarang, sizniki qanaqa ketgan. Shu pozalar hammasini ko'chirish kerak. Tak, endi yon tomondan qarasak ham. E'tibor qaratgan bo'lsangiz, bitta pozaga e'tibor qaratgan bo'lsangiz, men referensda bitta poza qaytarilib qoldi, ko'rdingizmi? Bu nimadan dalolat beradi? Sizda referensiz tezroq, animatsiya sekin bo'lib qolgan degani. Общий animatsiyani qarasak ham, animatsiya biroz sekinroq. Tezlashtirish kerak. Buning uchun referens to'g'ri olish kerak. Referens nechta kadrga olingan bo'lsa, masalan, referens odatda 30 ta kadr frame rate bilan olingan bo'lsa, uni to'g'ridan to'g'ri saqlayni qilib mayaga tashlab bo'lmaydi. Birinchi shu After Effects'dan boshqa qaysi programda ishlasangiz, Blender'dan 24 taga o'tkazish kerak uni. Vaqtini, frame rate'ini. O'sha masalan 2 sekundlik narsa, 2 sekundlik narsa aytaylik, men bunda 60 ta kadr bo'ladi, 2 sekundlik narsa. Bunda 48 ta kadr bo'ladi. Tushunasizmi? Mana shu narsani tushirish kerak. Siz agar u 2 sekundlik 60 ta kadrni 24 talik frame rate'ga qo'yib yuborsangiz, bunda o'xshamay qolishi mumkin. Bu yerda ham xuddi shunday. Anovlarni olib tashlashgan, ikkita bir xil kadrlar bo'lmasligi kerak. Endi bu birinchi. Ikkinchisi qarang. Oyoqlarni animatsiyasiga qarang. Oyoq yurib kelyapti. Sizniki mana bu yerda havoda qolib ketyapti, mana bu yerda. Mana bu yerda ham oyoq mana bunaqa bo'lish kerak. Tak. Qo'l mana bunaqaroq ketgan adashmasam. Yelkani ko'taring. Yelka pastda bo'lib qolgan. Yelka keyin orqada bo'lish kerak. Sizda hozir mana bu qo'l chiqqan joy o'rtada bo'lib turibdi-ku. Bu yoqda bo'lish kerak. Tak. Asosiy pozalardan biri mana bu. Mana bu oyoq uchi pastda bo'ladi. Oyoq bukilgan. Mana bu yerda e'tibor bering, mana buni qanday? Sizda qanday? Ko'ryapsizmi? Mana sizda mana bunaqa, bu yoqda bunaqa. Siz ham mana bunaqaroq qilishingiz kerak orqasini. Ana. Ana. Oyoqqa e'tibor bering. Sizda oyog'ingiz mana bunaqa ketgan, uni oyog'i mana bunaqa ketgan. Ko'rdingizmi? Siz ham oyog'ingizni oyog'ida bunaqa qilish kerak.
qo'llarga e'tibor bering mana. Qo'l sizda qanaqa ketgan, unda qanaqa ketgan. Tak, mana bu qo'lda ham. Qo'llar hammasi Robertga o'xshaydi mana, barmoqlar qilinmagan. Tak. Endi oyoq sirpanib qolyapti. Oyoq tepadan kelish kerak. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, mana bunaqa kelyapti. Mana oyoq mana bunaqa kelish kerak. Tak, mana belni o'zgarganiga qarang. Bel mana bunaqa bo'ldi. Sizniki unaqa emas. Belni o'zgartiring mana bunaqasiga. Qo'llarga ham e'tibor bering. Mana bunaqa bukilgan, sizniki to'g'ri bo'lib qolgan. Bukilgan qilish kerak ikkalasini ham. Tak, mana bu yerda ham bel bukilgan, mana bunaqaroq bo'lish kerak. Tak. Oyoq tana o'z-o'zidan uchib ketyapti. Qarang, tanani tepaga surt anov qiladigan anov bo'lishi kerak, kuch bo'lishi kerak. Mana bu ikkalasi ham yerda turishi kerak. İkilasim yerde turuş gerek ve bunu suyum yerde turuş gerek. Yerde ama nakıp durup tarış gerek. Sizdeki hos tanağını uzu o degene anı bu kutu yaptı. Nemedi? Kutu alıp kutu yaptı. Bana bu cöge itibar verin. Ama nakıp oluş gerek. Tek o yola itibar verenimiz. Ama nakıp bu yola itibar verin. Kanaka turuptu. Sizdeki de kanaka turuptu. Yani sizdeki de mümne turuş gerek. Mümne turuş gerek. Tek. Mana bir de ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bu pozamizda oyoqqa tanaga e'tibor bering. Birinchidan mana bunaqa qilish kerak. Ikkinchidan oyoqqa e'tibor bering. Mana bunday, sizniki to'g'ri bo'lib qolgan. Mana bunaqa bo'lish kerak. Mana bu pozaga e'tibor bering. Oyoqni uchida turibdi. Uchida turgan bo'lish kerak. A sizniki o'zi havoga chiqib ketib qoldi. Havoda emas, uch tikkan bo'lish kerak, ya'ni o'g'a nimaydi? Polga. Qo'llarga ham e'tibor bering, qani bir xil mamnuniyat turibdi. To'g'ri bo'lib qolish kerak emas. Tak, endi. Tak. Bu poza ham hamnaqaroq, hamne. Tak, oyoqlarni ajratamiz, birini hamnaqaroq. Birini hamnaqaroq qilamiz. Orasini ajratamiz. Mana bu yerda ham oyoqlarni o'zgartiring. Qarang, oyoq qanday turibdi. Xuddi shuni bu yoqda ham. Oyoqlar bir-biriga ayqash-chuyqash bo'lib ketgan. Tak, mana bu yerda ham ikkita oyoq qarang, qanday ajratilgan ikkita oyoq. Sizda ham o'shani ikkita oyoqni ajratish kerak. Qo'llarga e'tibor bering. Qo'l sizda to'g'ri bo'lib qolgan. Bunaqasiga barmoqlarni qilish kerak. Yelka pastga tushgan, ham yelkani pastga tushirasiz. Tak. Mana bu yerda yelka tepaga chiqqan, ko'rdingizmi? Yelkani tepaga chiqarish kerak ham ne. Ana. Oyoq bel qism to'g'ri bo'lib turibdi. Sizda qiyshiqroq to'g'ri qilasiz. Oyoq to'g'ri bo'lib qolgan. Bu yoqda qarang, oyoq ham naqa qayrilgan joyi bor. Siz ham naqa qayrilasiz. Tak. Mana bu yerda polga tigi bo'ldi. Sizda polga tikka yo'q hali. Polga tigirasiz va oyoqlar qayrilgan. Ko'rasizmi? Sizda to'g'ri bo'lib qolgan. Tani ham noto'g'ri, tanani ham naqaroq, polga qayrasi ham naqasiga oyoqda. Qo'llarni ham e'tibor bering, qanaqa pozada turish kerak. Mana bu yerda ham qo'llarga e'tibor bering, qanday turibdi. Tak. Mana bu yerda oyoq uchidan qayrilyapti. Oyoq uchidan qayrilmaydi. Bu yerda tup anovdan qayrilmaydi. Bol. Tupiqdan qayrilar mana bu yerda. Mana bu qism joyida turadi. Ne qayriladi? Ya'ni bol qismini o'zini qayirasiz. Tak.
Hozircha mana shular blocking üstüde ishlashimiz kerak, pozalar üstüde ishlab, referensdan to'g'ri ana olishimiz kerak, andoza olishimiz kerak, to'g'ri ko'chirishimiz kerak. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lingizlar.